Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Bekzod va bugun biz sizlar bilan 100% halol, tabiiy va yangi sovitilgan jo'ja mahsulotlari yordamida mavsumiy taom tayyorlaymiz. Va buning uchun bizlarga pomidor, ko'katlar, piyoz, qovoq, ziravorlar, qaymoq va jo'ja mahsulotlari kerak bo'ladi. Ishimizni piyozni to'g'rashdan boshlaymiz. Piyozimizni to'g'rab bo'ldik, endi esa qovoqni to'g'raymiz. Qovog'imizni to'g'rab bo'ldik, endi esa navbat pomidorga. Sabzavotlarimizni to'g'rab bo'ldik, endi esa jo'ja tomonidan taqdim etilgan qanotchalar va boldirga o'tamiz. Mahsulotlarimizni tayyorlab oldik, endi esa tovuqimizni qovurib olamiz. Qizib turgan tovuqimizga yog'ni solamiz va u qizib olgandan so'ng tovuq boldiri va qanotchalarni ikki tomondan qizarib olguncha qovurib olamiz. Tovuqlarimizni qovurib olgach, xuddi shu tovada piyozimizni yarimchala qilib qovurib olamiz. Barcha mahsulotlarimizni tayyorlab oldik, endi esa uni yig'amiz. Birinchi pishirish uchun mo'ljallangan idishimizga qovoqlarni solib, uning ustiga tovuqimizni qo'yamiz. To'g'ragan pomidorlarimizni qo'yamiz. Quritilgan sarimsoqni tapga ko'ra ustidan sepamiz. Biroz rozmarin va qizil shirin qalampir. Tapga ko'ra murch. Demak, taomimizni deyarli tayyorlab oldik. Endi esa uni pishirib olish uchun 180 gradusga 50 daqiqaga duxovkaga qo'yamiz. Taomimizni pishishiga 5 daqiqa qolganda ustiga qaymog'imizni olib qo'yib, yana 5 daqiqa pishiramiz. Taomimiz tayyor. Yoqimli ishtaha.